obunachilar, adashmadingiz. Bugun yuksalish qurilish kompaniyasidan ajoyib imkoniyat. Boshlanish to'lovi haqsiz 4 yil muddatga, ya'ni 48 oy muddatga bo'lib to'lash imkoniyati bilan kvartira xarid qilishingiz mumkin. Bugungi videorolikimiz juda ham boshqacha bo'ladi. Ekranga yaxshilab joylashib olamiz. Videoni o'tkazmasdan oxirigacha tomosha qilsangiz, barcha ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Xo'p do'stlar, yuksalish qurilish kompaniyasidan ekosito qurilmoqda Samarqand shahrida. Bugun sizlarga to'liq obzorni qilamiz. Hozir qurilishga bordik, qurilishni ko'rsatamiz. Qurilish joyida sizlarga to'liq informatsiya berib boramiz. Endi kuzatishda davom eting. Kanalda mehmonlar albatta obuna bo'lishingiz. Videoni qo'llab-quvvatlaysiz. Shuningdek, like, kommentariya bilan qabul qilib turamiz. Qani ketdik. Hurmatli obunachilar, bugungi videorolikimiz ancha vaqtdan beri siz kutgan video bo'ladi. Tayyormisiz? Tayyor bo'lsangiz, ekranga yaxshilab joylashib olamiz. Bugungi videorolikimiz butunlay boshqacha. Xo'p, hurmatli obunachilar, Yuksalish qurilish kompaniyasidan tashkilotidan ajoyib imkoniyat. Bu qurilish kompaniyasidan siz kvartirani sotib olishda hech qanday to'lovlarsiz kvartira xarid qilishingiz mumkin. Ya'ni bu qurilishdan foizlarsiz, hech qanday ortiqcha to'lovlarsiz 4 yil muddatga bo'lib to'lash imkoniyati bilan kvartira xarid qiladi. Yangi dom joylashgan joylarni hozir bitta sizlarga tushuntirib o'tamiz. Demak, rasrochka 48 oyga bo'lar ekan, ya'ni 4 yil muddatga. Boshlanish to'lovlarsiz. Narx-navolar ham juda ham zo'r narxda. 1-chi va 4-chi etajgacha bo'lgan kvartiralar narxi 4 million 800 ming 1 metr kvadrati. Hurmatli obunachilar, ko'rib turganlaringizdek, bu yerda juda ham ko'p domlar qurilmoqda. Hozir men sizlarga aytib o'taman. Bu yerda city bo'ladi, ya'ni 16 ta blok, 16 ta blokdan iborat bo'lgan ko'p qavatli domlar. 5 etajdan to 6 etajgacha bo'lar ekan, liftsiz dom bo'ladi. Manzilimiz Samarqand shahar Narpay ko'chasi, Narpayskiy ko'cha deyiladi. China desak bo'ladi yoki Turkman qishloq. Turkman qishlog'ida joylashgan yangi city qurilmoqda. Bu domlarimiz 2024 yil oxirigacha topshiriladi o'z egalariga. Ajoyib imkoniyatni qo'ldan boy bermaslik uchun ertaroq kelib shartnomani qilamiz. Narxlarimiz 4 million 800 ming 1 metr kvadrati hech qanday foizsiz, ustiga hech qanday ustama qo'shilmaydi. 4 yil muddatga to'lab borasiz. To'lov turlari: naqd pul, ko'chirma orqali, plastik, farqi yo'q, lube turdagi to'lovlar mavjud. Hech qanday ish haqi kerak emas, hech yerdan pasport bilan kelsangiz bo'lgan. 5-chi etaj 4,5 million so'mdan. Bu narxlar yanada arzonlashishi mumkin, faqat siz boshlang'ich to'lovini qilsangiz, bu narxlar yanada pastga tushadi. Balandga emas, pastga. Agar 30% siz to'lov qilsangiz, bu 4 800 000 so'm 4,5 million so'mdan ham qilib berishi mumkin yoki 4 600 000 so'mdan. Qancha ko'p pul to'lov qilsangiz, shuncha ko'p arzonga uyni tushadi sizga, arzon narxda olasiz. Agar boshlanish to'lovini qilmasangiz, 4 800 000 so'mdan bir xil ketadi, 1 metr kvadrat. Bir xonadan boshlab to 3 xonagacha kvartiralarimiz bor, ya'ni 4 xonagacha ham bor ekan, har xil kvadrati bor. 1-chi etajdan boshlab to 5-chi 6-chi etajgacha bor. Agar magazin xohlasangiz, siz setidan magazinlar ham bor. Magazinlarimiz ko'p emas, faqat ko'cha tomonga qaragan tomondagi domlarimizni birinchi qavatida magazinimiz bor. Magazinimizda narxlari 7 million so'm, faqat boshlang'ich to'lov 30%. Xo'p. Bu uylarimiz korobka holatda topshiriladi. Ko'rib turganlaringizdek, gazoblok bilan ko'tarilmoqda. Elektromontaj, gaz, svet, suv kirgizib beriladi. Qolgan ishlarni o'zingiz qilib olasiz. Tashqi derazalar, eshiklar qo'yib beriladi. Hurmatli obunachilar, pisig'iz ham ishlatilinyapti qurilishimizda. Hammasi gazoblok emas. Demak, 16 ta blokdan hozirgi kunda 7 ta blok xat rostlagan. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Uje nechinchi hozirman? 3-chi etajdamanmi? 6 va 5 etajlik domlar bo'ladi. Uncha ko'p baland bo'lmaydi. Eng balandi 6 etajlik dom bo'lyapti. Xo'p. Yuksalish qurilish kompaniyasidan bu sitimiz EcoCity deb nomlanar ekan. Bu yerda o'zini alohida maktabi, poliklinikasi, bog'chasi bo'lar ekan, supermarketlari. Ajoyib imkoniyatni qo'ldan boy bermang do'stlar. Bunaqa imkoniyat juda ham kamdan kam holatda to'g'ri keladi Samarqand shahrida. Tanish to'lovlarsiz kvartira xarid qilish uchun tezroq harakat qilamiz. Faqat pasport bilan kelamiz, shartnoma qilish uchun bemalol uyni shartnoma qilib, nomingizga o'tkazib ketaverasiz. Aytib o'tdim,
Uylarimiz 2024 yil oxirigacha topshiriladi o'zgarlariga. Asrochka muddati 48 oy. Oyma oy to'lab borasiz. Har xil turdagi kvadratlar bor. Har xil etajdan kvartira xarid qilishingiz mumkin. Batafsil ma'lumotga ega bo'lish uchun ekrandagi raqamlarga telefon qilamiz. Fikr va takliflarni kommentariyada yozib qoldiramiz. Bizni kuzatishda davom etamiz. Mehnatimizni qo'llab-quvvatlaymiz. Hammaga chiroyli uylar nasib qilsin deya men sizlar bilan xayrlashib qolaman. Thank you.